How are you? Welcome. Welcome. to nice to Nice see you? Nice to see you. too. Pleasure. Hello, right. Mr. Secretary, thank you very much for being here janob well, kotib avvalambor tashrifingiz uchun katta rahmat suhbatni markaziy osiyo davlatlari va aqsh o'rtasidagi munosabatlarning hozirgi holati haqidagi savoldan boshlasam xalqaro maydondagi so'nggi o'zgarishlar xususan ukrainadagi urushdan keyin aqshning mintaqa davlatlariga nisbatan tashqi siyosatida biror narsa o'zgardimi first of all long standing relationships avvalo bizning markaziy osiyodagi har bir mamlakat bilan aloqalarimizning boshlanishi ular mustaqillikka erishgan paytga borib taqaladi bu aloqalarimiz aqshning markaziy osiyo davlatlari suvereniteti va hududiy yaxlitligini qat'iy qo'llab quvvatlashiga asoslangan lekin o'ylaymanki oxirgi yillarda o'zaro munosabatlarimiz bir qator sohalarda chuqurlashib mustahkamlanib boryapti biz kattaroq iqtisodiy imkoniyatlarni yaratishga mushtarak muammolarga birgalikda yechim izlashga intilyapmiz iqlim o'zgarishidan tortib energiyagacha bo'lgan sohalarda xalqlarimiz o'rtasidagi aloqalarni mustahkam borasida qolaversa markaziy osiyo mamlakatlari o'rtasida chuqurroq integratsiyani yo'lga qo'yish borasida hamkorlik qilyapmiz bu hamkorligimiz biz c besh plyus bir deb ataydigan platforma doirasida amalga oshmoqda kecha bu guruhning qozog'istonda bo'lib o'tgan uchrashuvida ishtirok etdim aqsh va markaziy osiyo o'rtasidagi hamkorlik aloqalari kuchayib boryapti biz mushtarak muammolarni birgalikda hal qilish markaziy osiyoga ko'proq investitsiya olib kelishda yaxshi hamkor bo'lishga umid qilamiz qolaversa hamkorlarimizga o'z fuqarolarining salohiyatlarini ro'yobga chiqarishda ko'maklashamiz umuman bu yo'nalishlarning barchasida birgalikda ish olib boryapmiz e' worig markaziy osiyo davlatlari rossiya bilan uzoq yillik aloqalarga ega u mintaqaning asosiy savdo hamkori hisoblanadi mintaqa well, mamlakatlarining yangi investitsiya va daromad manbalari shakllantirishi vaqt talab qiladigan jarayon bu masala haqida siz ham qozog'istonga safaringiz davomida to'xtalib o'tdingiz uh, va rossiyaning sanksiyalar natijasida iqtisodiy zarar ko'rgan hamkor davlatlari kompensatsiyalar olishini aytdingiz shu haqida batafsilroq ma'lumot bera olasizmito undtan avvalo rossiyaning ukrainaga hujum oqibatlaridan markaziy osiyo davlatlari va mintaqa aholisi aksariyat boshqalarga qaraganda ko'proq zarar ko'rdi bu eng avvalo prezident putin energiya va oziq ovqat mahsulotlarini rossiyaning ukrainadagi tajovuzkorligiga qarshi chiqqan mamlakatlarga qarshi qurol qilib ishlatganda ko'rinadi bu hamma joyda jumladan ayrim mamlakatlarning energetik jihatdan boy bo'lishiga qaramay markaziy osiyoda ham narx navoning oshishiga olib keldi biz narxlarni pasaytirish va odamlar bundan zarar ko'rmasliklari uchun jahon bozorlarida yetarlicha energiya sotilishi yo'lida ko'p ishlarni amalga oshirdik ikkinchidan oziq ovqat masalasi putin uni ham qurol sifatida ishlatdi ukraina dunyoga don yetkazib beruvchi asosiy mamlakatlardan biri ular odessa portini qo'lga olib u yerdan don eksportini to'xtatib qo'yishdi birlashgan millatlar tashkiloti va turkiyaning don yo'lagini yaratish borasidagi sa'y harakatlari natijasida g'alla eksporti qayta yo'lga qo'yildi bu o'z navbatida hamma uchun narxlarni pasaytirdi dunyo bo'ylab o'nlab davlatlar ko'rsatgan agressiyasi sabab rossiyaga sanksiyalar joriy etyapti biz shunchaki kunlarning birida o rossiyaga sanksiyalar kiritsak qanday yaxshi bo'lardi degan yo'sinda bu qarorga kelganimiz yo'q gap shundaki ular boshqa bir davlatga bostirib kirib uning hududiy yaxlitligi mustaqilligi va suverenitetiga xavf solishdi dunyo davlatlarining bunga qarshi turishi muhim edi o'ylaymanki suverenitet mustaqillik va hududiy yaxlitlik prinsiplarini himoya qilish qanchalik muhim ekanini biz shuning uchun ham sanksiyalar kiritayotganimizni markaziy osiyo xalqlari ham juda yaxshi tushunadi agressiyasi uchun sanksiyalar vositasida tovon to'layotgan rossiya agressiyani to'xtatishi o'z öz fikrini o'zgartirishi va o'zi boshlagan urushni tugatishidan umid qilamiz qolaversa rossiya bilan endilikda sanksiyalar bilan taqiqlangan yo'nalishlardagi biznes aloqalariga ega kompaniyalar yoki mamlakatlar uchun ikkinchi yoki uchinchi darajali oqibatlar borligi ham haqiqat bu borada biz qator mamlakatlar xususan markaziy osiyo davlatlari bilan yaqindan ish olib boryapmiz ularga nima talab etilishi va nima talab etilmasligi tushunishlariga yordam beryapmiz ularga nima talab etilishi va nima talab etilmasligini tushunishlariga yordam beryapmiz siz aytganingizdek ayrim holatlarda uzoq vaqtdan buyon davom etib kelayotgan biznes aloqalarini to'xtatish uchun vaqt kerak bo'ladi biz bunday kompaniyalarga vaqt beryapmiz qolaversa sanksiyalarga qaramay biznesni davom ettirishi uchun litsenziyalar berishimiz mumkin bo'lgan ayrim holatlar ham bor How does view the the view aqsh markaziy osiyo davlatlarining tashqi ishtirokchilarsiz alohida iqtisodiy ittifoq tuzish g'oyasiga qanday qaraydi I think these are sovereign decisions for for countries to make o'ylaymanki bu mamlakatlarning o'zlari qabul qiladigan suveren qarorlar orqali bo'ladi bizning ishonchimiz komil markaziy osiyo mamlakatlari qancha chuqur integratsiyaga kirishsa odamlar uchun shuncha foyda misol uchun bu beshta kichikroq bozor o'rniga bitta katta bozorni yaratgan bo'lar edi buning natijasida dunyoning turli joylaridan yana ham ko'proq investitsiya jalb qilish mumkin bo'ladi markaziy osiyo ichidagi o'zaro aloqalar savdo va investitsiya oqimini osonlashtirish iqtisodiy o'sishni ham rag'batlantiradi bundan hamma mamlakatlar aholisi naf ko'radi buni qanday amalga oshirish bo'yicha qarorlarni shu mamlakatlarning o'zlari qabul qilishadi chetdan turib boshqalar emas. AQSh afg'onistonni tark etdi biroq xavfsizlik bilan bog'liq ba'zi muammolar hamon saqlanib qolmoqda siz ushbu mamlakatning amaldagi hukumati bilan qanday aloqadasiz o'zbekistonning afg'oniston bo'yicha pozitsiyasi haqida qanday fikrdasiz well of course we do have contact with uh, with uh, the, the the, taliban albatta tolibon bilan aloqalarimiz bor afg'onistonda tolibon tomonidan to'ntarish qilingandan beri ular bilan aloqada bo'lib turibmiz xuddi shunday boshqa mamlakatlar ham lekin o'sha paytda tolibon mamlakatni qanday boshqarishi va boshqa davlatlar bilan munosabatlarga kirishishi borasida muayyan va'dalarni bergandi dunyo mamlakatlari tolibondan nima kutayotganini birlashgan millatlar tashkilotining xavfsizlik kengashida aniq bildirgan inson huquqlari ayniqsa ayollar va bolalar huquqlarini himoya qilish faqat tolibon emas hammani o'z ichiga olgan inklyuziv hukumat tuzish insonlarning afg'onistonga erkin kelish va ketish huquqini ta'minlash terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish shular jumlasidan lekin afsuski biz o'shandan beri tolibon teskari yo'nalishda harakatlanib o'z va'dalarining hech birini bajarmayotganini ko'ryapmiz biz afg'onistonga eng ko'p insonparvarlik yordami yuborgan davlatmiz chunki biz odamlar aziyat chekishini xohlamaymiz lekin amalda shunday bo'lyapti biz oziq ovqat dori darmon va asosiy vositalar afg'onlarga yetib borishi uchun jiddiy choralar ko'ryapmiz tolibon insonparvarlik yordamini yetkazishda ayollarning ishtirokini taqiqlab qo'yib ishimizni qiyinlashtirdi umuman aytib o'tilgan yo'nalishlarning har birida vaziyat yaxshilanib emas yomonlashib boryapti agar Taliban boshqa mamlakatlar xususan aqsh bilan normal aloqalarni yo'lga qo'yishni istasa nima qilishi kerakligini dunyo ulardan nima kutayotganini biladi o'ylaymanki o'zbekiston va boshqa musulmon mamlakatlari bu masalada muhim o'ringa ega chunki ularning ovozi tolibon uchun bizning ovozimizdan ko'ra ma'noliroq va salmoqliroq bo'lishi mumkin shunday ekan biz o'zbekiston kabi mamlakatlarning Taliban bilan muloqotga ki kirishib boshqa mamlakatlar bilan normal aloqa o'rnatish uchun nima qilishlari kerakligini ularga tushuntirayotganini ke qadrlaymiz va olqishlaymiz what's expected if they're going to have a more normal relationship with other countries? ito'zbekiston va aqsh o'rtasida ta'lim gumanitar va ijtimoiy sohalardagi hamkorlikni kengaytirish rejalari bormi tez orada o'zbekiston fuqarolari uchun viza rejimi yumshatilishini kutish mumkinmi biz xalqlarimiz o'rtasidagi aloqalar mustahkamlanishini xohlaymiz va bu borada ish olib boryapmiz masalan ta'lim sohasida allaqachon juda yaxshi loyihalarni amalga oshiryapmiz bu yerdaligimda yosh o'zbeklar ingliz tilini o'rganayotgan darsxonalarda bo'ldim ular bu yerda o'qiyotganiga endigina 3-4 oy bo'lgan bo'lsa ham til ko'nikmalaridan hayratga tushdim biz hukumat bilan 15 ming nafar ingliz tili o'qituvchilarining malakasini oshirish ustida ishlayapmiz 10 mingdan ortiq maktablarga ingliz tili darsliklarini yetkazib beramiz buning ahamiyati faqat yangi bitta tilni o'rganishdangina iborat emas hozirgi davrda ingliz tili xalqaro tilga aylangan biznes yuritish internetdagi ma'lumotlardan foydalanish madaniyat va boshqa sohalarda ingliz tilini bilish muhim qolaversa bizning almashnuv dasturlarimiz o'zbek va ingliz tillarida gapiruvchilar uchun juda foydali ta'limdagi dasturlarimiz bu yerdagi bolalarga barcha imkoniyatlardan foydalanish iqtisodiy imkoniyatlarni ishga solish ishga joylashish va global bozorlarda raqobat qilish uchun kerakli ko'nikmalarni beradi biz boshqa sohalarda ham bu kabi imkoniyatlarni kengaytirish choralarini ko'ramiz And and we will do more and more of it, including in other areas. o'zbekiston hukumati tomonidan amalga oshirilayotgan ochiqlik siyosati so'z va diniy erkinlik borasidagi o'zgarishlarni qanday baholaysizbk o'zbekiston prezident mirziyoyev ta'riflayotganidek yangi o'zbekistonni qurish tomon muhim qadamlarni tashladi bu o'zgarishlar barcha fuqarolar uchun kattaroq iqtisodiy imkoniyatlarni yaratadi inson huquqlarini qo'llab quvvatlash va mustahkamlash qonun ustuvorligi kabi yo'nalishlarda jiddiy qadamlar tashlanganini ko'rdik lekin prezidentning o'zi ham ta'kidlaganidek hali ko'p ishlar qilinishi kerak bunday dunyoqarashning borligi juda muhim qolaversa bu dunyoqarashni amaliyotga tatbiq etish masalasi bugun prezident bilan suhbatimizda ommaviy axborot vositalari erkinligi uchun ko'proq sharoitlar yaratish boshqa davlatlardan kelayotgan dezinformatsiyaga qarshi kurashish fuqarolik jamiyatini kuchaytirish diniy erkinlik bo'yicha erishilgan yutuqlarni yana ham mustahkamlash haqida fikr almashdik paxtachilikda majburiy va bolalar mehnatiga barham berilgani ayniqsa tarixiy yutuq bo'ldi o'ylaymanki o'zbekistonda kelajakka ziyrak nazar va o'z belgilangan yo'li bor biz bu yo'lida o'zbekistonga yaxshi hamkor bo'lamiz degan umiddamiz a good partner for uzbekistan as it continues on that path. janob kotib suhbatga vaqt ajratganingiz uchun yana bir bor katta rahmat siz bilan suhbatlashganimdan xursandman rahmat